Assalomu alaykum. Poytaxtimizdagi eng muhim xabarlar bilan tanishtirishda davom etamiz. Bugun havo harorati o'rtacha plus 3 daraja, kun quyoshli bo'lishi kutilmoqda. 22 dekabr holatiga 43 nafar fuqarolarimizda koronavirus infeksiyasi aniqlandi. 122 kishi karantinga olinib, 1188 kishi booster dozasi bilan emlandi va 6734 kishi vaksinatsiya qilindi. 22 dekabr kuni metrodan umumiy hisobda 569 mingga yaqin yo'lovchi foydalandi. Kun davomida poytaxtimiz bo'ylab 4 444 ming kvadrat metr maydon tozalandi. 40 dona oraliq bekatlar ta'mirlandi. 157 ta ko'chaning holatini yaxshilash ishlari olib borildi. Tozalash va ta'mirlash ishlariga 3195 nafar xodim va 49 ta texnika jalb qilindi. Poytaxtlik iste'molchilar tomonidan bir kunda 2 million 9079 metr kub hajm miqdorida suv ishlatildi. 22 dekabrda shahrimizning Uchtepa tumanida gaz pasayish holati kuzatildi. Qolgan hududlarda gaz ta'minoti belgilangan me'yorda uzatildi. Issiqlik tizimi tomonidan 22 dekabr holatiga 509 888 tonna issiq suv sarflandi. Kommunal xizmat ko'rsatish korxonalarida 14 ta uzilish sodir bo'lib, elektr energiyasi ta'minotida 8 ta, issiq suv ta'minotida 5 ta va gaz ta'minotida 1 ta uzilish bartaraf etildi. 10.55 kommunal xizmatlarni boshqarish markaziga kun davomida 44 ta murojaat kelib tushdi. Tom borasida 2 ta, lift ta'mirlash bo'yicha 1 ta, issiqlik masalasida 15 ta, sovuq suv yuzasidan 3 ta, gaz masalasida 3 ta, elektr energiyasi bo'yicha 16 ta, yertola masalasida 1 ta va boshqa masalalarda 3 ta murojaat ijrochilarga yetkazilib, bartaraf etilishi nazoratga olindi. Favqulodda holatlarga duch kelganingizda 10.50 hamda 10.55 qisqa raqamlarga murojaat qilishingiz so'raladi. Poytaxtimizdagi eng tezkor va muhim xabarlarni faqatgina Toshkent shahar hokimligi rasmiy sahifalarida kuzatib boring. Salomat bo'ling.